Murabbiy o'zi undan oldin trenirovkalarda hujumlarga qo'shilib turinglar degandi. Keyin ikkinchida ham to'liq 10 kiraydi o'ynab, to'liq hujumlarga qo'shilishga harakat qildim. Ko'rdik, 3ta goldan 2tasi himoyachilar tomonidan urildi. Eron bilan o'yinda ham shunday o'yin kutsak bo'ladimi? Albatta, xudo xohlasa harakat qilamiz. Terma jamoadagi avvalgi himoyachilardan qaysi biriga ko'pincha havas qilgansiz? Manzur Ismoilovga havas qilganman. Rahmat. Turkmaniston bilan o'yinimiz yaxshi bo'ldi. Endi juda ko'p momentlarimiz bo'ldi, foydalandik. Bu o'yin baribir guruhdan chiqib bo'lgan bo'lsa ham, bolalar jiddiy yondashdi va g'alaba qozondik. Xudo xolsa endi Eronga ham tayyorgarlik boshlaganmiz va Eronga ham xuddi shunaqa jiddiy tayyorgarlik ko'ramiz g'alaba uchun. Jarohatingiz haqida aytib keting. Jarohatim hozir shifokorlar bilan maslahatlashyapmiz. Kundan kunga yaxshilanyapti, Xudoga shukr, shunaqa hozir vaziyat. Bugun guruhda shug'ullanasiz? Yo'q, bugun umumiy emas, ertaga sinab ko'ramiz. Umumiy guruhda. Eronga borasiz jamoa. Hozircha shunaqa plan, borish plan, lekin uni ham trenerimiz bilan shifokorlar maslahatlashib ertaga qaror qabul qilishamiz. Rahmat.